Siz chaqaloqingiz sochini necha kunlikda oldirgansiz? Cho'chini qarang buni. Necha gramm chiqarding? 1.90 chiqsa kerak. Yo, 2,5 chiqadi, по-моему. Unchalik emasdi. Ko'ramiz. 7 kun barber haqida eshitganmisiz? Ular 17 yildan beri chaqaloqchalarning sochini olar ekanlar. Bular asosan Toshkent bo'yicha xonadonlarga borib xizmat ko'rsatishar ekan. Hamma narsalari o'zlarida bor ekan. Chaqaloqni qoni to'q bo'lsa bo'ldi ekan. Chaqaloqlarda yig'lashidan, qo'rqishidan xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Bu sartaroshning qo'lida yig'layotgan chaqaloq ham ovunib qolar ekan. Chaqaloqlar tug'ilsinlar, chaqaloqlar. Chaqaloqning sochini olish uchun maxsus divoncha, sterillangan mashinka, одноразовый salfetka, vatni disk, soch solariga idishchalargacha. Zo'ra? Chaqaloqlarning sochini odatda 7 kun, 14 kun yoki 21 kunda olinar ekan. Chum yotishini qarang buni. Sochni olib bo'lib, tarozida o'lchab, kumush miqdorida hisoblab yozib berishar ekan. Keyin bo'lsa sunnatga muvofiq chaqaloqning ota-onasi kumush miqdorida hisob qilishar ekan. Chaqaloqchamdan sochi 1.97 gramm chiqdi. Bu degani kumushga hisoblaganda 98.500 so'mga to'g'ri kelar ekan. Hammasini chiroyli qilib yozib, adasiga berildi. Ana sizga esdalik. Endi bemalol sochni ko'mib qo'yish va hisoblangan pulni ehson qilib olish mumkin. Bu sartarosh chaqirmoqchi bo'lsangiz, faqat 1-2 kun oldin yozdirib qo'yishingiz kerak ekan. Aytgancha bular faqat Toshkentda emas, Qo'qonda ham chaqaloqlar sochini olishar ekan. Toshkentda akalar olsa, Qo'qonda ukalar olishar ekan. Siz chaqaloqingiz tug'ilganda sochi bormidi? Birinchi soch oldirilgan necha gramm chiqqan? Kommentariyada yozib qoldiring. Videoni yaqinda farzandli bo'lgan yoki farzandli bo'lishi kutilayotgan tanishlar deb bilan yuborib qo'ying. Xizmatdamiz, chaqira olasizlar.